Akalar, qattan topib olaman. Shunaqa boshlang'ich to'lovli Onix'larni qaranglar. Mashinaning holati ideal. Mashina kimdan ekan, aka? Mana. Assalomu alaykum. Xonimlar charchamayapsizmi, qizim? Saqolaringiz yaxshimi? Qanaqasiz? Aka, qarang. Avtokritchilarning ichida eng arzon Onix qo'yishim kerak. Hamma foizsiz deb chiqyapti. U boshlang'ich to'lov 58 million bilan deb chiqyapti. Aka, shunaqangi arzon boshlang'ich to'lov qiling. Odamlarga yoqsin, sizni polingizni bo'shatib bering. Bo'ladi. Bo'ladi. Shunaqasi ham bo'ladi. Holat yili nima qanaqa? 2023 52 ming yurgan. Metan gazlar bilan jihozlangan. Metan gazlariga chiqib qo'yganmiz. Metan gazlarigacha bor. 700 dollar bilan 700 dollar bilan keladi, xarajatlarni qilib oladi. Qilib oladi. Keling, mana bunaqa ish qilamiz, aka. Arzon mashinalar qo'yapman, ko'ryapsizmi kanalimni? Ha. Avtokritchilar ham qilamiz, aka. Aka, 400 dollar boshlang'ich to'lov beradi, xarajatlarni qoladi. Nima deysiz? 300 dollar foydangizdan ketsangiz ketibsiz. Siz obunachilaringizga beramiz turingizga. Faqat yana bitta sharti bor. Yana o'sha sizga obunachi bo'lgan klientlaringizga qolgan mashinalarni ham sotamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Shuni olib kelaman, klientlarni yoqqan mashinani tanlab olib chiqib ketadi. Bo'l. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Onix avtomobili 400 dollar boshlang'ich to'lov bilan aka bilan baraka qilib qo'ydim, bemalol. Xodi avtodan kelib xarid qildim. To'ppa-to'p. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Salomat bo'ling, yaxshilik yursin oladigan odamga.